Mana video olga olyapmiz. Fermamizni oxiri bu burchagi. Mana bu naryoqda chap tarafda darvozamiz bor. Fermaga kiradigan. Mana shu mahallaning oxiri, mana shu ko'cha, mahallaning ko'chasi. Faqat mana ferma tarafimiz faqatgina hali qilinmagan. Yo'llar betonlanmagan. Qolgan o naryoqda столба dan naryog'i beton qilingan. Mana bu kichkina калитка. Ferma kirir. Mana fermaning territoriyasi. Mamutlarda hammom, ishchilarga uy joylari bilan bu yerda ikki xona, bu yoqda bir xona. Mana bu yerda mana под ofis qilingan, ofis joylari. Bu yerda ham ikkita xona ofisga qilingan. Ko'rgan. U burchakda qo'yxona. Mana Г-образный fermaga qilingan. Mana bu taraflarda 3 ta склад.